Qislarimni aylamang ermak. Siratimda qaynasa tug'yon. Suratimga e'tibor bermang. Ko'nglim faqat jafoga ayon. Bulut aro ukpardek sussam. Sayilgohim bo'lsa ko'k osmon. Kamalakka ko'zmunchoq tussam. Ko'nglim faqat samoga ayon. Suhbat qursam qizg'aldoq bilan. Bo'ylarimga bo'ylasa rayhon. Maysazorlar poyimda gilam. Ko'nglim faqat saboga ayon. Xon qizini kaftimda tutsam. Va sirlarim aylasam bayon. Qumralarning sayrashin kutsam. Ko'nglim faqat navoga ayon. Har kimsaga tabassum yo'llab. O'zim pinxon ko'z yoshim ummon. Mehr berib, mehrsiz cho'llab. Ko'nglim faqat sahroga ayon. Olib qochsam g'iybatdan o'zni. Azor bersa yurakka bo'xton. Ming bor o'ylab bir aytsam so'zni. Ko'nglim faqat sadoga ayon. Tik boqmasam juftim ko'ziga. Gaplarini atasam farmon. Ehtiyojim shirin so'ziga. Ko'nglim faqat vafoga ayon. Sajdalarim qolmagay beiz. Xayolimda chiroyli gumon. Meni yaxshi tanimaysiz siz. Ko'nglim faqat Allohga ayon.